şunaka, ana maşina. Hazır mana üstida mana yükni ortganini qarang. O'zi maşinası texnik talabga javob beradimi, bermaydimi, lekin hammadan o'tib olmoqchi mana. Tezlikni ham oshirib ketyapti. Hozir ustidagi ipi uzilib ketsa, mana shu xudo saqlasin, mana shu ustidagi ortib ketayotgan mana shu mana qarang, o'zi o'rnatilmagan tartibda ortilgan bagajiga uchib kelib kimmidir mashinasiga shikast yetkazadi yoki kimmidir mashinasini kelib urilsa, u transport hodisasi sodir bo'ladi, chunki u haydovchi mashinani yo'g'iga olib qochaman deydi, shu bilan xudo saqlasin nima bo'ladi. Mana shunaqa ishlarni qilmaslik kerak, yurtdoshlar. Qarang, mana ortib ketishi. Shu bir 50 ming, 100 ming ortiqcha pul to'lab turib, uni o'sha yuklash mumkin bo'lgan mashinaga ortishi kerak. Hozir bu borishini qarang mana. Yana hammaga margat qilib, meni ham orqamdan kelyapti hali. Margat qilib menga yo'l ber deyapti. Radar. Bo'lmasa mana qarang, oldimizda mana radar ham bor bo'lmasa mana qarang. U tezlikni ham oshirib ketdi, unga ham qaramadi. Mana shunaqangi holatlarni qilmaslik kerak iloji boricha. Har bir ofat oyog'imiz tagida yotadi. Shu narsalardan saqlanish kerak. U zararni bitta o'ziga bermaydi. Xudo saqlasin, agar biron bir narsa bo'ladigan bo'lsa, uni zarari boshqaga ham yetadi. Shundan saqlanish kerak. Mana shu ishni qilmanglar, iltimos. Shustrichilik qilmaslik kerak. U shustrichilik bir kun o'zingizni boshingizga yetadi. Men kerak mana shunaqa ishlarni qilib. U ketganini qara, tezligini qara, u bosib ketdi. Biz mana 75 da yuribmiz, u qayerlarga ketib qoldi u? 120 da 20 laga chiqib ketdi u. Ustidagi yuki bilan mashinasi Temboli eski mashina. U tormoz berganda to'xtab biladimi, bilmaydimi? Shunaqa narsalarga e'tiborli bo'lishimiz kerak ko'proq. Mana o'shanda o'ylaymanki, har xil balo ofatlardan saqlanib yuramiz. Barchangizga e'tibor uchun rahmat. O'ylaymanki, shu holatlarga siz ham befarq bo'lmaysiz. Thank you.